Gapiro. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizning a'zolari va bizning obunachilarimiz, hammaga har kunimiz xayrli bo'lsa. Hurmatli obunachilar, biz ham el qatori bitta qo'y so'yib, sizlarga shu trigvesi necha kilo go'sht beradi, qanchasi darsaga chiqib ketadi, qanchasi go'shtga chiqib ketadi, hammasini attiydo bir video qilmoqchi bo'ldik. Inshaalloh manfaatli bo'lsa, bizning kanalimizda qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Biz hozir qo'yni trigvesini sizlarga ko'rsatib beramiz, necha kiloligini, keyin shu so'yib necha kilo go'sht bo'ldi, qolgan hamma ma'lumotlarni inshaalloh video davomida berib o'tamiz. Bo'lmasa biz boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. O'nlarmikin? Bu ushlab turibman men biroz. Qo'yvarchi. 50 kilo ekan. 51 kiloga o'xshayapti. Hozir Trigvesga. Qani? O'ndan zo'r. 50 kilo hurmatli obunachilar, mana 50 kiloyu 700-600 gram atrofida o'ynayapti. Bo'lamiz. Bo'ldi, endi qo'yib. Obunachilar, biz paka videoni o'chirib turamiz. Inshaalloh sekin-sekin video davomida hammasini ko'rsatib boramiz. Qo'yni qo'yali mana. Akalar, mana biz inshaalloh qo'yni so'yib, ichlarini olib, o'sha asosan hamma qiziqadigan necha kilo go'sht qildi ekan deb hamma kutib turadigan joyiga yetib keldik. Mana semizligi qo'ydi. Mana qo'yni holati yaxshi. 4 oy oldin o'zimiz sotganmiz bu qo'yni akalar. Tog'amizga. Mana qovurg'alari yor botib ketgan, mana qaranglar. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana bundaqa baqish har kim deyishmas ammo. Qo'ydi, lekin zo'r vaqtlar Ag'asapaga qo'ydi. Ha, har kim deyishmas ammo haqiqiy go'sht bilinmay ketdi. Bu bundaqa alay qilinmaydi, mana ko'ryapsizlarmi? Mana akalar. Xohlagan magazinga ilib qo'ysa bo'laveradi. Shu magazinda o'ziga odamga chaqiradigan darajada beltaroshlari ham daf ketdi. Buni akalar bo'lmasa hozir biz tarozga qo'yib inshaalloh necha kilo, hop, trigvesi 50 kilo edi. Hozir endi go'shi necha kilo bo'ldi? Hamma qiziqadigan joyini, asosiy joyini ko'rsatib beramiz. Mana ichki yog'larini ham ko'ringlar, mana toza anchagina chiqdi mana. Ono jigarmi, o'shanisi ham zo'r chiqdi. Jigari ham nol, mana hamma yeri zo'r. Mana akalar. Haliginda qiladigan joyi yo'q. Bunaqa jigari aleqimma toza narsalar deganligi uchun jigar ham top-toza. To'g'ri bo'lsa siz bizni yaxshilab olib turing, biz buni sizga obunachilarimizga tortib ko'rsatib beramiz. Qani? To'xta. Kichcha uzoqroqda olarasiz, to'g'ri. Uzoqroqda? Ha, yaxshi ko'rinsin. Ko'rinyaptimi hozir? Hozir qo'yaylik buni. Obunachilar, mana 24 kilo 500 gram mana laxm go'sht. Go'shtni o'zi. Ha, endi yog'larini tortganimizda endi ular qiziq emas baribir. Obunachilarga samiglarni o'sha go'shi. Mana mabodo kimdirda trigvesi 50 kilolik qo'y bo'lsa, mana bu ham qisir sovulig'ida akalar. Ichki yog'laridan tashqari ichki yog'i ham bor, 3-4 kilo. Ichki yog'i ham bor. Ha, ichki yog'larini ham agar qo'yib ko'rsatsak bir 30 kiloga borib qolar shekilli. Bo'lmasa uni ham bitta tortib ko'rsatib beramiz hozir obunachilar. To'g'ri, 1 minut ushlab turing. Biz ushlab turing mana shunday buni osib. Yo'q, men tag'arasi bilan qo'yib ko'rar, endi bitta narsa daqib. Bo'ldi. Osmonlarni joyiga. Buni shunday joyiga qo'yamiz, bo'lmasa tega uni ham tortib turib, o'sha kilani ko'rsatamiz. Obunachilarga ko'rsatarsan. Shunday o'diraman, to'g'ri? Ha, shunday o'g'dar. 3 kilo ekan. 3 kilo. 3 kilo bo'lsa, obunachilar mana 50 kilo trig vazndagi qo'ydan 24 kilo 500 gram laxm go'sht, 3 kilo shu ichki yog'i, jigar-pigarlari 3 kilo. Mana o'sha hisoblanganda 27 kilo odam yeyish uchun go'sht bo'ldi obunachilarimiz. Kimgadir manfaatli bo'lsa, video yoqqan bo'lsa, albatta bizni obuna bilan qo'llab-quvvatlaysizlar. Sog' va salomat bo'linglar obunachilar.